Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aziz Tomosha TV kanalimiz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib borishayotgan jamiki aziz yurtdoshlar. Hurmatli do'stlar, juda ham ko'p iltimoslarga binoan bugun mana o'sha sizlar bilgan video sarlavhasida ko'rganlaringdek, yuk tashish bo'yicha shaxsan o'zim kelib informatsiya yetkazishga harakat qilyapman. Ko'pchilik do'stlarimiz bizga yozishdi, "Uka, yuklarimiz hali ham e'tiborga yo'q. Siz kimni reklama qilyapsiz? Nega rezultat yo'q?" degan savollar juda ham ko'payib ketdi. Shuning uchun bugungi video roligimizda sizlarga batafsil hammasini tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Endi bundan bu yog'iga yuklar yetib borishi yanada tezlashadi, chunki mana ko'rib turgan Mers mashinalar hammasi 40 nomerlarda. Farg'onaniki, xudo xolasa bundan bu yog'iga bir hafta yoki uzoqi 10 kun oralig'ida kimni qanaqa yuki bo'lsa, tez orada 5 kas yetib borishiga xudo xolasa umid qilamiz. Mana hozir nima deydi? Yuk joylash nimalarini ham ko'rsatamiz. Hammasi pashta bir xil mashina, mana hammasi gedetda menimcha bir 2 tonna olsa kerak. 2 tonnadan yuk oladi deyishyapti. Ha do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek, hammasi 40 nomerlarda. Bundan bu yog'iga yuklar yetib borishi yanada tezlashib ketadi. Kimdagi agar jo'natmoqchi bo'lsa, mana bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana uji yuklar yig'ilishdi boshlangan. Bugun kechga ham yana bitta mashina chiqib ketadi deyishyapti. Moskva shahridan mana shu ekraningizdagi telefon nomerlarga bemalol telefon qilasizlar. Shopirlarni o'zlari 50 kilo gacha bo'lgan yuklarni aytilgan manzilga olib kelib berasizlar, yoki 50 kilodan ko'proq yuklaringiz bo'ladigan bo'lsa, shu telefon nomerlarda shopirlar oladi telefonni. Telefon qilganingizdan keyin o'zlari borib, o'sha yashaydigan manzilingizdan olib kelishadi. Mana hozir shopir akalarimiz ko'rsatadi mashinalarni. Mana do'stlar, uji bu to'lgan holati, bugun yo kechga chiqib ketadi bunisi. Mana bunisi ham xuddi shunday holda mana. Yuklar uji taklanib boshlangan. Xudo xolasa qachon chiqib ketadi? Shop chorshanba kuni yana bitta chiqib ketadi. Xuddi shunday ma'lumotlar, kimdakim agar yuk jo'natmoqchi bo'lsa, ishonchli mana shu nomerlarga yana bir bor telefon qilasizlar, bemalol bog'lanib, xudo xolasa yangi yilgacha kimdir yaxshi niyat qilgan bo'lsa, bir yukimni olib boraman degan bo'lsa, mana yetkazish xizmatlarini sizlarga har doim taklif etib qolaman. Kanalda mehmonlar, kanalga obuna bo'linglar, video yoqqan bo'lsa albatta like bosinglar. Keyingi video roliklarimizda xudo xolasa ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar. 16-dekabr. Yuklar tamojnida turib, ancha o'tmay qoluvdi, piyoda olib o'tishni boshladi mana. Xudo xolasa hamma yuklarni egasiga tarqatamiz. Samarqand yuklari mana. Buxoroda yuklari. Mana bu yer Navoiydagi egalariga kutyapti. Surxondaryo. Yuklari. Mana Qoraqalpog'iston. Namanganda yuklari. Toshkent. Namangan. Andijon yuklari ekan mana pastdagilar. Orqalarda ham bor. Sartirovcha qilishimiz kerak. Ajratib egalariga telefon qilib olib beramiz. Farg'onaning yuklari. Ancha kutib qoldinglar uzrami? Tamojnida bo'layotgan muammolar sababli to'xtalish bo'lib qoldi. Furada olib kiramadik, piyoda olib kiryapmiz hozir. Mana. Hech kimning yuki yo'qolgani yo'q. Hamma har xil savollar bilan murojaat qilayotgandi. Kutib qo'ygan aytilgan vaqtdan kech qoldim. Mana yuklar. Hali ancha yuklar bor.